Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi ko'chmas mulkimiz Ray Center 39 kollejning yanında. 4 etajlı domni ikkinchi etajında ikki xonali kvartiram sotuvga chiqdi. Estasini umuman gap yo'q. Shu ko'chadan ketamiz. Shu domni arkasında. Chap tarafimiz bir 39 kolleji, hurmatli do'stlar. Yana ketadigan bo'lsak, Ray Center bugun bozoriga chiqamiz. Bu yana ketsak, hokimiyat tarafga chiqamiz. Место si umuman gap yo'q. Zo'r место da. Ana shu domni arkasini o'tsak, hurmatli do'stlar. Hurmatli do'stlar, ikkinchi etajimizga ham yetib keldik. Har etajda 4 xo'jalikdan bu yon tarafimiz 3 etajga chiqish o'timiz. Bu ikkinchi etajimizda joylashgan ikki xonali kvartiramiz sotuvga chiqdi. Eshiklar demirjik, kirganimizdan oyoq telamiz kafeli joy. O'ng qo'limizda раковина miz joylashgan. Bu yon tarafdan kafel bo'lgan. Ajoyib. Bu yerda ключ atilamiz har xonamizda. Remontini umuman gap yo'q. Remontlari, обой lari har xonamizniki o'zgacha dizaynda. Потолок larimiz натурный потолок и lyustralar ajoyibından asilgan. Remontini umuman gap yo'q, hurmatli do'stlar. Xonalar отдельный отдельный. Bu yon tarafimiz санузел imiz, кухня miz, спальня miz, zalimiz. Oyoq tedagi valla ajoyibından tashalgan, umuman gap yo'q. Toza, remontdan keyin umuman hech kim yashamagan. Bu yon tarafimiz санузел imiz, hurmatli do'stlar. Санузел imiz ham o'zgacha dizaynda, umuman gap yo'q remontini. Aristonimiz bor. Oyoq tilamiz ajoyib kafeldan, untozlarimiz ham ajoyib toza, hamma narsamiz toza ishlatilgan. Смеситель lar ham yaxshisidan qo'yilgan. Suv, свет, gazda umuman problemasi yo'q. Toza domda, hurmatli do'stlar. Bu ishlarimiz ham yaxshi sifatli ishlardan qo'yilgan. Bu yon tarafimiz o'tadigan bo'lsak, кухня miz, hurmatli do'stlar. Кухня mizda потолок lari натурный потолок и кухня mebellari ham bor. Дымоход lari bor, gaz plitasi bor. Мойка lari ajoyib. Suv, свет, gaz hamma narsasi kirib turibdi. Котел imiz ham yaxshisidan qo'yilgan. Reduktorlar ham o'zgacha. Aynalari akvayna. Joyimizdan парковка lar ham bor. Детский площадка lari, hamma narsasi bor. Joyimiz bu yon taraflarni ko'rsatib o'tdim. Спальня mizga kiradigan bo'lsak, спальня mizni размер i ham ajoyib tushgan. Потолок da ajoyib lyustralar osilgan. И lyustrani ko'rib o'ting. Натурной потолок, потолок imiz, hurmatli do'stlar. Mini ikki xonali ikkinchi etajdan atido 100% remontli kvartira kamdan kam chiqadi, hurmatli do'stlar. Yon tarafimizning balkon qismi. Balkon qismida yine детский площадка, hamma narsasi bor. Eshiklar ham oppoq ayna eshiklardan. Bu yon tarafimiz zalimiz bo'ladi, hurmatli do'stlar. Zalimiz ham lyustralar ajoyibından, ulgusidan qo'yilgan. Aynamiz oq ayna. Подоконник lari bor. Joyimizni bahosini aytib o'tadigan bo'lsam, 380 million so'm. Joyimiz 100% под ключ holda beriladi. Joyimiz kimga ma'qulligi bo'lsa, pastdagi telefonlar telefon bog'lanishlaringiz mumkin. Kanalga obuna bo'lish yoddan chiqmasin. Hamma shunday joylar olish nasib etsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.